Kam xarajat qilib ko'p daromad topish. Xizmat ko'rsatish sohasi butun dunyoda eng serdaromad tarmoq hisoblanadi. Uning faol rivojlanishi qulay davlat siyosati, zamonaviy biznes tendensiyalari, takomillashtirilgan aloqa va axborot texnologiyalari, aholining o'sib borayotgan ehtiyojlari va xalqaro bozor bilan bevosita bog'liq. Davlat bu sohaga yetarlicha e'tibor qaratmoqda. Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida joriy yil 7-iyun kuni xizmatlar ko'rsatishni rivojlantirish masalalari muhokamasi bo'yicha o'tkazilgan video selektor yig'ilishida aynan shu masalalar atrofida tahlil qilindi va ustuvor vazifalar belgilandi. Ayni paytda davlatimiz rahbarining tegishli qarorlari va bergan topshiriqlar asosida joylarda xizmat ko'rsatish yo'nalishidagi yangi loyihalar ustida ish olib borilyapti. Davlatimiz rahbarining xizmatlar sohasini rivojlantirish borasidagi topshiriqlardan kelib chiqib, Farg'onada bir qancha ishlar amalga oshirildi. Natijada joriy yilning yanvar-aprel oylarida 1.1 trillion so'mlik 417 ta xizmat ko'rsatish loyihalari amalga oshirilib, 2.5 mingta yangi ish o'rinlari yaratildi. Joriy yilda xizmatlar sohasining hajmini 27.3 trillion so'mga yetkazish, ya'ni 150% oshirish hamda 69 mingdan ortiq yangi ish o'rinlarini yaratishni maqsad qilib olganmiz. Sohaga jalb etilayotgan moliyaviy resurslar hisobiga o'tgan yanvar-aprel oylari yakuni bilan xizmat ko'rsatish hajmi 6.6 trillion so'mni tashkil etib, o'tgan yilning mos davriga nisbatan 121% o'sdi. Shuningdek, shahar va tumanlarning o'ziga xos xususiyatlaridan kelib chiqib, turistik xizmat ko'rsatuvchi ko'chalar ham tashkil etilmoqda. Jumladan, bu yo'nalishda Rishton tumanida 12 ta mahallalar tanlab olindi. Bu yerlarni turizm mahallalariga aylantirish, savdo-servis sohasini rivojlantirish bo'yicha yo'l xarita ishlab chiqildi. Bunga asosan bajarilayotgan ishlar natijasida turizm xizmat ko'rsatish yo'nalishida qiymati 145.2 milliard so'mlik 66 ta loyihalar amalga oshirilishi hisobiga 600 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Kutilmoqda. Tumanning markaziy ko'chalarini savdo, ko'ngilochar, gastronomik, turizm va san'at yo'nalishlariga ixtisoslashgan maxsus ko'chalarga aylantirish maqsadida Ar-Roshidoniy ko'chasida 44 ta yangi xizmat ko'rsatish loyihalari ishga tushirildi va 132 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Shu bilan bir qatorda ushbu ko'chada loyiha qiymati qariyb 40 milliard so'm bo'lgan, 1.2 gektar yer maydonini egallagan Hunarmandlar markazi va turistik xizmat ko'rsatish maskani qurilishi amalga oshirilmoqda. Turistlar keladi-da, Rishtonda kulolchiligini ko'radi, oshlarini yeydi-da, lekin yotog'iga yo Qo'qonga, Farg'onaga ketadi. Shuning uchun bizning loyihamiz shundan iboratki, kelgan turistni o'zimizga olib qolish. O'zining qo'li bilan loydan idishda o'yasaydi. Kim bir kun qurish uchun vaqt ketadi. Kim bir kun olib qolamiz. Ertasi kuni o'zingning qo'lingni osh qilgin deymiz. Keyin 3-chi kuni laganing o'zingni rasmini o'zingga qo'yib beramiz deb rasmga olib kiritgan. 3-chi kuni shuni qo'liga berib, bekarga beramiz. Biz hozir qo'sh mahalla qishloq ichidamiz. Biz qo'shnilarimiz kelishdi-da, mablag'ni biz sarflayapmiz, sarmoyani biz beryapmiz. Ulardan joy ham ular ish bilan ta'minlanadi. Biz ularni novochilik, ya'ni bizga non yetkazib beradi. Bittasi magazin ochyapti. Til markazlari ochyapmiz-da, u til markazlari nafaqat o'quvchilarni o'qish yetaklaydi. Plus bizga kelgan turistlarni ular tarjimonlik ishini ham olib boradi. Hozirgi kunda obyektda loyiha bo'yicha 30 milliard so'mlik qurilish ishlari bajarildi. Loyiha 2022 yil avgust oyida ishga tushirilishi kutilmoqda. Provardida bu yerda qariyb 500 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Yana bir loyiha tuman markazidagi istirohat bog'ida 15 turdagi xizmat ko'rsatuvchi yangi obyekt ish boshladi. Bu yerda oilaviy dam olish, jamoaviy sport bilan shug'ullanish, madaniy hordiq qarish uchun zamonaviy qulayliklar yaratildi. Voyda tumani markazida esa umumiy qiymati 32 milliard so'mlik yirik savdo kompleksi tashkil etilib, 500 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Xizmat va servis sohasini rivojlantirish maqsadida qishloq xo'jaligida foydalanmayotgan 91 gektardan ortiq yer maydonlari 3015 ta lotlarga bo'linib, tadbirkorlarga sotish uchun savdo platformasi orqali savdoga chiqarildi. Shuningdek, davlat ahamiyatidagi avtomobil yo'llari bo'yida xizmat ko'rsatish sohasini rivojlantirish maqsadida 36 ta yirik loyihalarni shakllantirdik. Toshkent viloyatining Angren shahri vodiy viloyatlarini poytaxt bilan bog'lovchi hududlardan biri. Mehmonlar, kelib ketuvchilar oqimi ko'p. Bu esa xizmatlar sohasini rivojlantirish orqali shaharning o'ziga xos infratuzilmasini, o'z navbatida daromad manbalarini yaratish imkonini beradi. Hududning Ulug'bek ko'chasi markazi xizmatlar servis markaziga aylantirilmoqda. Bu yerda mana bizda sartaroshxona, ayollar go'zallik saloni, kompyuter xizmatlari. Bundan tashqari mana bu yerda nuroniylar guzar, ya'ni otaxonlar guzari qurish rejalashtirilgan. Bundan tashqari o'sha mana bu yerda ko'rib turibmiz, chorva mollari uchun kerak bo'lsa yem mahsulotlarini sotish uchun qulay hamda
ekologik toza konteynerlar ham joylashtirilgan. Davlatimiz rahbarining yo'l bo'yi infratuzilmasini rivojlantirish borasidagi topshiriqlarini Bunyodkor ko'chasida olib borilayotgan ishlar ijrosida ham ko'rishimiz mumkin. 4400 metr uzunlikdagi ko'chaning har ikki tarafida 100 dan ortiq xizmat ko'rsatish obyektlari 24 soat davomida ishlamoqda. Joriy yilda yana 45 ta loyiha hisobiga 164 ta ish o'rinlari yaratiladi. Shahar markazidagi G'ofur G'ulom, Ma'rifat ko'chalarida ham tunu kun fuqarolarga xizmat ko'rsatishni yo'lga qo'yish orqali ish kuchini ikki hissaga oshirish ko'zlanmoqda. 700 dan ortiq aholini mana shu yo'lni o'zida ishga joylashtirib, bandligini ta'minlash rejalashtirilgan. Jumladan mana yanvar-may holatiga aytadigan bo'lsak, mana shu xizmatlar sohasini rivojlantirish bo'yicha ishsiz, ishga muhtoj aholini band bo'lmagan qatlamlarini ishga joylashtirish bo'yicha jami 1140 nafardan ortiq fuqarolar ish bilan ta'minlanadi. Qisqasini aytganda, xizmatlar sohasini yanada rivojlantirish va bu orqali aholi turmush tarzini yaxshilash borasida Angren dadil odimlayotgan hududlardan biri. E'tiborli jihati ayni shu soha orqali 3000 dan ziyod yangi ish o'rinlari yaratiladi. Chindan ham xizmatlar sohasi mamlakatimiz taraqqiyotining eng muhim va asosiy yo'nalishlaridan sanaladi. Xizmatlar ko'rsatish tizimi taraqqiyotida turizm sohasi ham katta ahamiyatga ega. Samarqand viloyatida ham birgina turizm xizmatlari sohasida o'tgan 5 oy davomida 404 ta loyiha amalga oshirildi. Uning doirasida esa jami 14 ta mehmonxona, 28 ta mehmon uylari faoliyati yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari, viloyatda o'tgan davr mobaynida tunu kun ishlaydigan ko'ngilochar ko'chalarda 560 ta loyihalar foydalanishga topshirildi. Loyihamizni 2017 yildan beri biz qurib, 2022 yil may oyida ishga tushirdik. Bugungi kunda 13 ta xonamiz bemalol mehmonlarni qabul qilishga tayyor turibdi. Bir kunda 30 tagacha mehmonlarimizni qabul qilib, yuqori servis xizmatlarini ko'rsatishga mo'ljallanganmiz. Joriy yilning 5 oyi mobaynida Samarqand viloyatida 14 ta yangi mehmonxona va 28 ta mehmon uylari o'z faoliyatini boshladi. Ahamiyatlisi shuki, mehmon uylari nafaqat Samarqand shahrining o'zida, balki Toyloq, Nurobod, Qo'shobod tumanlarida o'z faoliyatini boshladi. Bugungi kunda turistik sohasiga oid jami 365 ta loyiha amalga oshirilmoqda. Ushbu loyihalar ishga tushgandan keyin 15 mingga yaqin ish o'rinlari tashkil etiladi. Yana bir muhim yondashuv, viloyatda yangi turdagi turistik xizmatlar ko'rsatish bo'yicha ham istiqbolli loyihalar amalga oshirilmoqda. Masalan, Samarqand xalqaro aeroportida sayyohlar uchun yengil avtotransport vositalarini ijaraga berish xizmatini joriy etilish ham azim shaharga tashrif buyurayotgan sayyohlarga bir olam taassurot bag'ishlamoqda. Loyiha doirasida dastlab 5 ta Volkswagen va 2 ta Mercedes-Benz elektromobillari ijarasi yo'lga qo'yildi. Professional haydovchilarning xizmat ko'rsatishlari, ularning bir nechta tillarda, ya'ni rus, ingliz, o'zbek, arab tillarida bemalol suhbatlar olish imkoniyatlarini mavjudligi va shuningdek avtomobillarni har biri Wi-Fi tarmog'iga ulanganligi va ichida sovutgichlarni mavjudligi bu ularga yana bir qulay imkoniyat yaratish uchun joriy etilgan. Darvoqa, davlatimiz rahbarining 7 iyun kuni o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida belgilab berilgan vazifalardan kelib chiqib, viloyatda yil yakuniga qadar qiymati 12.6 trillion so'mlik 8.3 mingdan ortiq yirik va kichik loyihalarda 214 mingdan ortiq yangi ish o'rinlari yaratiladi.